Kimni bonusi bo'lsa, zakazda 1 minutlik, 2 minutlik zakaz bo'lsa, klient tushib ketgandan keyin 3 minutdan o'tgandan keyin zaverst qilinglar. Men 1,5 minutga klientni olib keldim. Klient tushib ketgandan keyin salgina kutib, keyin zaverst qilsalar bonusga hisobga o'tadi. Bo'lmasa o'tmaydi hisobga. Puli tushadi-yu, lekin bonusga hisobga o'tmaydi. O'sha uchun ozgina kutinglar, keyin zaverst qilinglar zakazni. Endi bemalol. Bonus 11 mingga 207 ta bergan. Bir haftalik. Hamma joyga bir xil ishlar, O'zbekistonga ham. Shu 3 minutdan o'tgandan keyin zaverst qilinglar. 2 minut qilib ko'rdim men. Uni buni gapiga quloq solish kerak emas. Kimdir aytdi menga 2 minutga bo'lgan hozir dedi, 2 minutga ham zaverst qilib ko'rdim. Foydasi yo'q. O'sha uchun 3 minut. Oldin ham shunday edi, hozir ham shunday.